Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Mana matematika darslarini davom qilamiz. Demak, bugungi mavzuyimiz sonlarning bo'linish belgilari. Demak, bo'linish belgilariga doir barcha yo'nalishlarni va shu kungacha mana testlarda uchragan barcha qoidalarni aytib o'tamiz. Demak, bir sonning ikkinchi songa qoldiqsiz bo'linish yoki bo'linmasligini aniqlash uchun quyidagi bo'linish belgilarini yodda saqlash zarur, ya'ni bularni demak yodlab olganimiz ma'qul bo'ladi. Chunki juda ko'p uchraydigan yo'nalishlardan birisi hisoblanadi. Barcha juft sonlar ikkiga qoldiqsiz bo'linadi. Ya'ni juft sonlar nima degani? Juft sonlar demak 0 Demak, juft sonlar qaysi sonlar? Demak, juft sonlarni bilishimiz kerak bu. Juft sonlar demak 0, 2, 4, 6, 8 bilan tugagan sonlar juft sonlar. Demak, sonlar mana shu sonlar bilan tugaydigan bo'lsa, raqamlar bilan tugaydigan bo'lsa, demak, bu san albatta 2 ga qoldiqsiz bo'linadi. Keyingi qoidamiz raqamlarning yig'indisi 3 ga bo'lingan sonlar 3 ga qoldiqsiz bo'linadi. Raqamlarning yig'indisi 9 ga bo'lingan sonlar, demak, 9 ga qoldiqsiz bo'linadi. Mana shu qoidalarni yodlab olishimiz kerak bo'ladi. Demak, mana 9 ga bo'linish uchun, demak 3 ga bo'linish uchun, demak raqamlarning yig'indisi 3 ga yoki 9 ga bo'linishi kerak bo'ladi. Misol ko'rishimiz mumkin 37000 3792 ni 3 ga bo'linish qoidasini ko'rishimiz mumkin. Raqamlarning yig'indisini ko'radigan bo'lsak, 3 plus 7 plus 9 plus 2 teng 21, bu 3 ga bo'linadi. Yoki 938655 sonini 3 ga ham 9 ga ham bo'linadi, chunki bu raqamlar yig'indisi demak 9 ga bo'linadi. Keyingi qoidamiz oxirgi ikki raqamdan iborat son 4 ga bo'linadigan yoki oxirgi ikki raqam nollardan iborat son, demak 4 ga qoldiqsiz bo'linar ekan. 4 ga qoldiqsiz bo'linishni qoidasini ham ko'rib chiqdik. Endi keyingi, demak bu yerda misollar ham berilgan, mana ko'rishlaringiz mumkin. Demak 116, 364, 1096, 1700, 197, 204 va hokazo. Demak, mana shu sonlar 4 ga qoldiqsiz bo'linadi. Oxirgi raqam 0 yoki 5 bilan tugagan barcha sonlar 5 ga qoldiqsiz bo'linadi. Mana ko'rishimiz mumkin. Oxirgi 3 ta raqam 0 lar yoki 8 ga bo'linadigan sondan iborat sonlar 8 ga qoldiqsiz bo'linadi. Mana shu tartibda bo'ladi. Keyingi qoidamiz 2 ga ham 3 ga ham bo'linadigan sonlar 6 ga bo'linadi. Ko'rdingizlar, 2 ga 6 ga bo'linish uchun, demak yuqoridagi ta'riflarda ham 2 ga ham 3 ga bo'linadigan bo'lsa, demak mana shu sonimiz albatta nima qiladi? 6 ga bo'linadi. Oxiri 0 bilan tugagan sonlar, demak 6 ga qoldiqsiz bo'linadi. Demak 8-chi son 11 ga bo'linish uchun o'ngdan chapga qarab hisoblaganda to'q o'rinda turgan raqamlar yig'indisi bilan juft o'rinda turgan raqamlar yig'indisini ayirmasi 0 ga teng yoki 11 ga bo'linsa, u holda bu son 11 ga bo'linar ekan. Mana misol ko'rishimiz mumkin. 103785 sonini 11 ga bo'linadi, chunki uning to'q o'rindagi raqamlar yig'indisi, mana to'q o'rindagi raqamlar yig'indisi ko'rishimiz mumkin. Mana birinchi to'q, uchinchi to'q va nima? 5-chi taq. Mana shu sonlar yig'indisi 12. Endi juft o'rindagilar 0, 7 va 5, 12. Demak, bularni ayirmasini qaraydigan bo'lsak, 12 minus 12 teng 0. Demak, mana shu 0 yoki 11 bilan 11 ga bo'linadigan son chiqadigan bo'lsa, bu son albatta 11 ga qoldiqsiz bo'linadi. Mana yana bitta misol ko'rishimiz mumkin. Demak, taq o'rinda turgan raqamlar yig'indisi demak 28, juft xonadagi raqamlar yig'indisi 6. Demak, bu ayirmani 28 dan 6 dan ayiradigan bo'lsak 22, bu 11 ga bo'linadi. Demak, mana shu berilgan sonning o'zi ham 11 ga qoldiqsiz bo'linar ekan. Demak, endi misollarni ko'radigan bo'lsak, mana 96-2007 yilgi kitobdan demak misollarni ko'rib chiqamiz. Mana bu demak qoidalar, bir qancha qoidalar berilgan bu nimani o'zida ham. Demak, oxirgi raqam mana 0, 2, 4, 8, 6 lar bilan tugagan sonlar 2 ga bo'linadi. Oxirgi ikki raqami 0 bilan tugagan yoki 4 ga bo'lingan son, demak 4 ga bo'linadi. Oxirgi 3 ta raqami, demak
0 bilan tugagan yoki 8 ga bo'linsa, bunday sonlar demak 8 ga bo'linadi. Oxirgi raqam 0 yoki 5 bilan tugagan tugaydigan sonlar demak 5 ga bo'linadi. Raqamlar yig'indisi 3 ga bo'linadigan sonlar 3 ga bo'linadi. Raqamlar yig'indisi 9 ga bo'linadigan sonlar 9 ga bo'linadi. Agar sonning juft o'rinda turgan raqamlar yig'indisi bilan to'q o'rinda turgan raqamlar yig'indisi ayirmasa, demak 11 ga bo'linsa yoki 0 bo'lsa, demak bunday sonlar 11 ga qoldiqsiz bo'linadi. Mana shu misollarni demak ko'rib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Bir qancha demak o'sha testlarni chiqarishimizda demak ko'rib ketamiz. Demak, mana birinchi misol berilyapti. Demak, quyidagi sonlardan qaysi biri 30 ga qoldiqsiz bo'linadi, deyapti. Demak, 36 ga qoldiqsiz bo'linish uchun nima qilish kerak? 6 ga qoldiqsiz bo'linish kerak. Yoki 4 ga va 9 ga bo'linish kerak. O'sha qoidalardan demak bittasini ko'rishimiz kerak. Biror son 36 ga qoldiqsiz bo'linish uchun 4 ga ham 9 ga ham bo'linishi kerak mana. 1782 soni 4 ga bo'linmaydi. Demak, mana bu chiqib ketyapti o'z-o'zidan. Chunki 4 ga bo'linish qoidasi oxirgi ikki raqami 0 lardan iborat bo'lishi kerak yoki nima qiladi? 4 ga bo'linishi kerak. Demak, mana shu chiqib ketadi. Shuning uchun u son 36 ga ham bo'linmaydi. Javob mana qoldiqsiz bo'linmaydi. Shuning uchun javob mana bo'lyapti. O'sha siz javob bo'lyapti. Demak, bizdan diqqat bilan o'qishimiz talab qilinadi. Mana yana bo'linadi demayapti. Qoldiqsiz bo'linmaydi, deyapti. Demak, bo'linmaydi deganini so'rayapti. Shuning uchun mana shu javob bo'ladi. Har qachon test ishlash payti demak mana shu nimani oxirigacha o'qish kerak bo'ladi. Chunki agar hozir bo'linadiganini qarasak, biz ancha vaqt yo'qotgan bo'lardik. Chunki mana bu qolganlarning hammasi demak o'sha qolipga tushadigan bo'ladi. Mana bu demak bo'linmaydigan bitta. Mana keyingi misollarni ko'ramiz. Demak, mana shu quyidagi sonlardan qaysi biriga qoldiqsiz bo'linadi, deyapti. Demak, qoldiqsiz bo'linish uchun 4 ga o'z-o'zidan ko'ramiz, oxirgi 2 ga bo'linishi uchun, demak, mana bu juft son bo'lishi kerak, to'g'ri, lekin bu yerda 2 yo'q. Demak, 3 ga bo'linishi uchun raqamlar yig'indisi 3 ga bo'linishi kerak, to'g'rimi? 3 ga bo'linishini qarab o'tirgandan ko'ra, mana 3 10 bo'lishi uchun, demak, o'z-o'zidan chiqib ketadi. Oxirgi raqami mana osonlanib, oxirgi raqam 0 yoki 5 bilan tugagan son 5 ga qoldiqsiz, lekin unaqa emas, bu chiqib ketdi. Demak, oxirgi raqam 0 bilan tugasa 10 ga bo'linadi, bu ham chiqib ketdi. Demak, qoldiqsiz bo'linadigan son 4 bilan 3 bor. Endi osonini ko'rishimiz kerak. Demak, 4 ga bo'linish qoida, 3 ga bo'linish uchun raqamlar yig'indisi 3 ga bo'linish kerak. Qo'shib chiqamiz, mana 8, 16, 18, 25, 30, 31 u 37 bo'ladi. 37 3 ga bo'linmaydi, demak bu ham chiqib ketdi. Nima qoladi? Mana siz javob qolyapti. Endi raqamining qanday qiymatlarda 6134 n, ya'ni bu yerda qandaydir raqam bor, soni 3 ga qoldiqsiz bo'linadi deyapti. 3 ga qoldiqsiz bo'linish qoidasi, demak, raqamlarning yig'indisi 3 ga qoldiqsiz, raqamlarning yig'indisi 3 ga bo'linish kerak. Bu raqamlarni qo'shadigan bo'lsak, demak, 7, 10, 14, 14. Mana shu demak, qaysi raqamlar n'ning o'rniga qanday raqamlarni qo'ysak 3 ga bo'linadigan chiqadi. 14 ga 1 ni qo'shsak 15 bo'ladi, demak plus 1 1 degan javob bor, to'g'ri bo'ladi, to'g'ri. 1 ni qo'ysak, demak 3 ga qoldiqsiz bo'linadi, 1 ni qo'shadigan bo'lsak. Demak, bu yerda 1 bo'lsa, ya'ni mana 1 degan javob bor. Endi 4 ni qo'ysakchi 18 bo'ladi, 3 6. Demak, mana bu ham to'g'ri bo'ladi. To'g'rimi? 14 ga 4 ni qo'shadigan bo'lsak, demak 18, bu ham 3 ga bo'linadi. Bu ham to'g'ri. Endi 7 ni qo'shadigan bo'lsak, 14 plus 7 bo'ladi. Bu nima? 21. Bu ham 3 ga bo'linadi. Demak, mana bu javob 14, 4, 7 degan mana bu javob bo'lyapti. Keyingi misolga keladigan bo'lsak, demak, quyidagi sonlardan qaysi biriga qoldiqsiz bo'linadi? Ya'ni mana bu qoldiqsiz bo'linishini topishimiz kerak. Nimaga? 10 ga bo'linadimi? Yo'q, chunki 10 ga bo'linish qoidasi. Demak, osonlarni chiqarib yuborishimiz kerakda. Shunda demak, tanlash imkoniyati yuqoriroq bo'ladi bizda. Demak, 10 ga bo'linish uchun oxirgi raqam 0 bilan tugash kerak, chiqib ketadi. 5 ga bo'linish uchun oxirgi raqam 5 yoki 0 bilan tugash kerak, demak, bu ham chiqib ketadi. Demak, 9, 4, 6. Demak, 4 ga bo'linish uchun oxirgi ikkita raqam 0 yoki 4 ga bo'linish kerak, 37, bu ham chiqib ketadi. Demak, 6 ga bo'linish uchun 2 ga bo'linish kerak, to'g'rimi? 2 va 3 ga bo'linish kerak. Demak, bu yerda
Nima qoladi? 30 etdi. 2-ga bo'linmaydi. Shuning uchun bir ham chiqib ketadi. Demak, o'z-o'zidan mana raqamlarning yig'indisini qo'shmasimizdan ham ko'rishimiz mumkin, lekin qoidani 9 ga bo'linish qoidasini eslaymiz. Demak, raqamlarning yig'indisi 9 ga bo'linishi kerak. Buni qo'shib ko'ramiz. Mana 5, 10, 18, 20, 26, 29 va 36. 36 9 ga bo'linadi. Mana o'z-o'zidan demak, mana shu javob bo'lyapti. Demak, keyingi misolni ko'ramiz. Yen raqamining qanday qiymatlarda 7851 yen, ya'ni mana shuning o'zi bitta son bu. Yenning o'rniga qanday sonni qo'yganimizda 9 ga qoldiqsiz bo'linadi deyapti. 9 ga qoldiqsiz bo'linish uchun demak raqamlar yig'indisi 9 ga bo'linishi kerak. Buning uchun mana bularni borlarini qo'shib ko'ramiz. 7 ga 8 ni qo'shsak 15, 5 ni qo'shsak 20, 20, 1 ni qo'shsak 21. 21 ga demak qanaqa sonlarni qo'shsak, demak 9 ga bo'linadigan son bo'ldi. 21 bo'lyapti, to'g'rimi? 1 ni qo'shsak bo'lmaydi, 2 ni qo'shsak 21 ga, 23 bo'lmaydi. Demak, o'z-o'zidan mana bu chiqib ketadi. 21 ga 4 ni qo'shadigan bo'lsak, 25 bo'ladi, bu ham bo'linmaydi. 21 ga 6 ni qo'shadigan bo'lsak, 27 bo'ladi. 3 9 20, demak 6 bo'lyapti. Mana bu ikki yonda bo'lgancha bu javob chiqib ketadi. Demak, 9 ni qo'shadigan bo'lsak, 39 ga bo'linmaydi. Demak, mana shu 6 ni qo'yadigan bo'lsak, demak ifodamiz bu 6 ni qo'yadigan bo'lsak bu son nima bo'ladi? 78516 degan son hosil bo'ladi. Nning o'rniga 6 ni qo'ygan. Demak, mana shu son 6 ga qoldiqsiz bo'linadi. 9 ga, uzr. Demak, keyingi misollarni ko'ramiz. Mana 5-chi misolga keldik. Mana 5-chi misolda x raqamining qanday eng kichik qiymatida 147 plus 3x2, ya'ni bu biror bir son 3 ga qoldiqsiz bo'linadi deyapti. Demak, 3 ga ifoda 3 ga qoldiqsiz bo'linishi uchun raqamlarning yig'indisi 3 ga bo'linishi kerak. Oldin mana 147 ni ko'ramiz. Bu 3 ga bo'linadimi? 4 ga 1 ga 4 ni qo'shsak 5, 7 ga qo'shsak 12. Demak, mana buning o'zi 3 ga bo'linadi. O'z-o'zidan mana bu bo'linadi. Yig'indi ham 3 ga bo'linishi uchun, demak, mana bu son albatta 3 ga bo'linishi kerak. Endi 3x2 degan son 3 ga bo'linishi uchun, demak, raqamlarning yig'indisi 3 ga bo'linishi kerak. Raqamlarning yig'indisi 3 plus 2 plus x bo'lyapti. Mana bu 5. Endi x ning o'rniga qanday son qo'yganimizda, mana bu eng kichik son qo'yganimizda raqam qo'ysak, demak bu 3 ga bo'linadigan son bu. Nima bo'ldi? Yig'indisi demak 3 ga bo'linishi kerak. 5 ga nechani qo'shadigan bo'lsak, demak bu 3 ga bo'linadi. 5 ga 1 ni qo'shsak nima bo'ladi? 6 bo'ladi. To'g'rimi? Eng kichigini ko'rishimiz kerak. Mana shu sonlarning ichida eng kichigi nima? 1. U 6 bo'ladi. Demak x teng 1 bo'ladi. Ya'ni bu sonimiz 312 deganda, demak mana shu 3 ga qoldiqsiz bo'linadi. Mana bu ifodamiz mana 3 ta nima nuqta bo'ladigan bo'lsa, demak 312, demak 3 ga qoldiqsiz bo'linadi degan ifodani beradi. Javob E bo'lyapti. Demak, mana keyingi misol keldik. Mana 6-chi misolni ko'ramiz. Berilgan p teng mana p teng bo'lyapti 10.189.144. Q, ya'ni Q teng mana shunaqa va R teng mana shunaqa sonlardan qaysilari 8 ga qoldiqsiz bo'linadi deyapti. Endi 8 ga qoldiqsiz bo'linish qoidasini biz ko'rganmiz. 8 ga qoldiqsiz bo'linishi uchun ifoda nima bo'lishi kerak? Demak, oxirgi 3 ta raqami, demak 8 ga bo'linishi kerak. Yoki oxirgi 3 ta raqami 0 dan iborat bo'lishi kerak. Demak, shuning uchun mana bu oxirgi 3 ta raqamlarni ko'rib chiqamiz. 3 ta raqam 0 bilan tugagani yo'q, demak 3 ta raqami 8 ga bo'linishini ko'rishimiz mumkin. 8 ga bo'linishini ko'rib chiqamiz. Mana 144 8 ga bo'linadimi? Ko'ramiz, tez ko'rishimiz mumkin. 144 ni 144 ni 8 ga bo'ladigan bo'lsak, mana har xil usulda bo'lishimiz mumkin. Mana sizlarga bu usulni ham ko'rsatamiz. 8 ning ichida
1 mertebe bu 8. Demek 14'ten 8 nasıl 6. 64 ne yana gelmişsiyomuz? 8. 8. Demek bana bu son bölün yaptı. Keyin endi bana bunu görelim. 256. 256 8'ge bölün adam. 25'ti. 3 8 24 bo'ladi. Demek 1 16'nın içinde 2. Demek bana bu yem bölünmedi. Doğru mu? 256 yem 8'ye bölünmedi. 144 yem. P bilen Q degen cevap var mı bana? Eğer P bilen yer demek Q'nun özü vardı. 3 elesi bölgen cevap yok. Şu ördünün özü de 3'üncüsünü görmesen dur. Doğru mu? Şunu bilgilaşımız mümkün. Ya ki görüşümüz de mümkün bana. Bana bunu uçur varamız. Demek bana ol. 644 ne? 8 ge böyle diyen musak. Demek 64 ne içe dedim ha? 8 8 8 64 buladı. Ne bana bu 4'ün 3'e deniyorsak demek ki bana şu 4'ümüz makladı. 3000 kaldı. Demek bana şu sonumuz bu bölüm müydü? Demek bu öz özden çıkıp giderdi. Şimdi bana bunu işledik. Bana keyingi 7'ye geldik. X rakamının kendi en katta kıymeti de yaptığına itibar verişimiz gerek. En katta kıymeti de 147 plus 3x 2 son 3'ye kaldıksız bölünedi. Yani demek 147 demek 3'ye kaldıksız özü bölünedi. Doğru mu? Rakamlar yanlısı 3'ye bölünedi. Şimdi biz mana demek yığın diyem 3'ye kaldıksız bölünüş için ikinci ifademiz 3'ye kaldıksız bölünüş gerek. Yani 3x 2 degenlerse kaldıksız bölünüşü gerek 3'ye. Onun için koşup görelimiz. Demek 3 plus demek x plus 2 bu 3'ye bölünüş için demek en kattesini tapışımız gerek. Bana şu verilgen cevaplanışı değil en kattesi. Bu özü koşa diyen olsak bu 5x bölü 5 plus x bölü x'in oranı en kattesini en kattesini kör salladan kaysa bir cevap 9'unu koyalım. 5'ye 9'unu koşsak neçe bulalım? 14 demek bu cevap bol mıydı? Kengi en kattesi 8. 5'ye 8'ini koşa diyen olsak 13 bulalım. Bu yan bölünmeydi 9'ye. 3'ye. Doğru mu? 19 hem 3'ye bölünmeydi. 5'ye 14 bölünmeydi. Demek ki en kattesi kengi 7. 5'ye 7'ini koşa diyen olsak ne bulalım? 12 demek. 12 bölünmedi 3'ye kaldıksız mı? Onun için demek ki cevabımız 7 oladı. Kengi bana kıyılık derecesi bak misallardan. Eğer etaksan bolsa kuyudaki sallardan kaysa bir elbette etaksan boladı degen salını görüp çıkalım. Bana etaksan bolsa demek kuyudaki sallardan kaysa bir elbette etaksan boladı. Etaksanlı bana bu görəmiz. Bir chetdan ko'rib chiqamiz. 90 va 90 ni qo'shadigan bo'lsak, bu juft son bo'ladi. Juft sonni mana bu javobni ko'ryapmiz. Juft sonni 5 ga ko'paytirsak nima bo'ladi? Bu albatta juft son bo'ladi. Shuning uchun mana bu javob chiqib ketadi bizga. 90 bo'ladigan qismi kerak. Mana buni ko'ramiz. E 90 bo'ladigan bo'lsa 1 ni qo'shsak bu juft son bo'ladi. 90 bo'lsa demek 2 2'ni qo'shadigan bo'lsak bu 90 bo'ladi. Juft son 90. Demek juft son qatnashyaptimi? Demek mana bu o'z-o'zidan nima bo'ladi? Chiqib ketadi. Kubi. Demek 90'nın kubi albatta nima bo'ladi? Demek bu cevap ham çıkıp gitti. Endi mana bu qoidaga ko'ra masalan ixtiyoriy qo'yib ko'rishimiz mumkin. 90'ni 90'ning o'zi qoida bor agar to'g'ri ishlab qo'ydim. 90'ning kubi albatta nima bo'ladi? 90 bo'ladi. Albatta 90 bo'ladi. Shu mana shuni to'g'ri javob deb kelsak ham bo'ladi. Keyingi misolimiz quyidagi sonli ketma-ketliklardan qaysilari tup sonlardan iborat? Demek tup sonning qoidasi tup son 1'ga 1'ye ve özüge bölünebilen sallar. Demek özüge bölünebilen sallar tüp son değillerdi. Bölünebilen. Demek 1'ye ve özüge bölünebilen sallar tak sallar değillerdi.
En küçük tüp son 2. Bir tüp son emas. Demek ko'ramiz. 0 tüp son hisoblanmaydi. Bu tüp sonlardan iborat deyapti. Demek mana bu öz-özdan chiqib ketadi 0 bor ichida. Mana bu 1 bor ichida öz-özdan chiqib ketadi. Yana qaraymiz. 2 3 mana chiqib ketyaptimi ikkalasi. Endi 3-da 3 5 7 9 11. 9 3'ga bo'linadi, doğru mu? O'zidan boshqa 1'ga bo'linyapti. 9 3'ga bo'linadi va 9'ga bo'linadi. Demek mana bu javobim o'z-o'zidan chiqib ketadi. Endi mana buni ko'ramiz. Demek 2 tüp son, 3 tüp son, 5 tüp son, 7 tüp son, 17 ham tüp son. Mana bu to'g'ri. Keyingisi mana bunga keldik. 3 tüp son, 5 tüp son, 17 tüp son, 17 tüp son, 19 tüp son, 381 degani tüp son bo'ladi mı degan savol tug'ilyapti. Bu 4 12 bu 3ga bo'linadigan son bo'ladi. Demek mana bu 3ga bo'lingan chiqdi. Demek tüp son bitta 4 degani bor. Javob E. Axir chiqilib ishlan. 30 dan kichik tüp sonlar nechta? Endi 30 dan kichik tüp sonlarni ko'rib chiqishimiz mumkin bemalol. Uni hech 30 dan kichiklari mana. Demek eng kichik tüp son 2 3 5 7 11 13 17 19 demek 20 21 bo'lmaydi 22 bo'lmaydi 23 24 25 ham bo'linadi 26 ham bo'linadi 27 ham bo'linadi 28 ham bo'linadi 29 demek 30 dan kichiklari 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta javob 10 ta. Keyingi javobi misolimiz demak mana hozir keyingini ham ko'ramiz. Demak, keyingi 11 ga keldik. Berilgan sonlardan qaysilari 15 ga qoldiqsiz bo'linadi? Demak, 15 ga qoldiqsiz bo'linishi uchun 3 ga va 5 ga bo'linishi kerak, to'g'rimi? Shuning uchun qaraymiz. Demak, 3 ga mana bu raqamlar x ni ko'ramiz. Raqamlarning yig'indisi 4, 7, 12. Bu 3 ga bo'linyapti va 5 ga bo'linyapti. Mana bu bo'linadi, to'g'rimi? 15 ga. Keyingini ko'ramiz. 300 bu mana bu 10 ni buni keyiniga ko'paytirsak bo'ladi. 3 321. Demak mana bu 2 ta 0 kamayadi, ko'paygan 10 ning 4-chisi bo'lib qoladi. Shunda demak mana bu 3 bu 6. Demak bu ham nima qiladi? 6 bilan tugayapti va oxiri 0 bilan tugayapti, 5 ga bo'linadi. Bu ham to'g'ri. X mana buni ko'ramiz endi. Bu 5 bilan tugayapti, demak 5 ga bo'linadi. Endi raqamlarning yig'indisini ko'ramiz. 3 7 8 12 17. Mana bu bo'lmaydi. Demak x va y degan javobni topamiz mana. Javob x va y bo'lyapti, demak d. Keyingi misolni ko'ramiz. Keyingi misolni ko'radigan bo'lsak, demak 12-chi x, y va z sonlardan qaysilari 12 ga qoldiqsiz bo'linadi? 12 ga qoldiqsiz bo'linishi 3 ga va nimaga 4 ga bo'linishi kerak. Endi ko'ramiz. 3 ga bo'linishi uchun raqamlar yig'indisi bo'lishi kerak. 4 ga bo'linishi uchun oxirgi 2 raqami, demak 0 bilan yoki 4 ga bo'linadigan son bo'lishi kerak. Demak 4 ga bo'linadi oxirgi 12. Endi raqamlar yig'indisini 3, 4, 6, demak mana bu to'g'ri 12 ga bo'linadi. Endi mana buni ko'ramiz. Demak 33 ko'paygan 10 ning 4-chisi bo'lyapti. Bu 4 ga bo'linadi oxirgi 0, to'g'rimi? Lekin 3 ga bo'linadi 3, 3, 6. Demak mana bu ham to'g'ri. Endi mana buni ko'ramiz. Bu yerda demak oxirgi 2 raqami 4 ga bo'linishi kerak, bo'linadi. Raqamlar yig'indisi 3 ga bo'linishi kerak. 3, 8, 16 va 24. Demak uchalasi ham to'g'ri javob bo'lyapti. Yanglishdik, salgina yanglishdik. Hozir uzr, uzr, mana bu demak mana bu joyda mana bu raqamlar yig'indisi 3 ga bo'linmas ekan 4, 5, 6, 7 bo'lib ketar ekan bu. 7 bo'lgan payt bu demak o'z-o'zidan x chiqib ketadi, y va z degan javob
Doğru. Bu olağı da merhaba. Demek quyidagi sonlardan qaysilari 18 ga qoldiqsiz bo'linadi? 18 ga qoldiqsiz bo'linishi uchun demak nima bo'lish kerak? 2 ga va 9 ga bo'linishi kerak. 2 ga bo'linish uchun demak oxirgi juft son bo'lish kerak. Oxirgi raqam demak mana bu 2 ga bo'linadi. Endi bu ham demak barchasi 2 ga bo'linadi. Yani 9 ga bo'linish uchun demak raqamlarni yig'indisi 9 ga bo'linishi kerak. Demek 9 13 14 15 bo'ladi. 15 9 ga bo'linmaydi. Demek o'z-o'zidan x chiqib ketadi. Endi mana buni ko'ramiz. Demek bu 2 ga bo'linadi va 9 ga bo'linish uchun raqamlar yig'indisi 5 ga 4 ni qo'shsak 9, 9 ga 9 ni qo'shsak 18. Mana bu bo'linadi. Endi mana buni ko'ramiz ziyatni. Demek bu 2 ga bo'linadi, 9 ga bo'linishi kerak. 3 ga 6 ni qo'shsak 9. 9 ga 1 10, 19, 19 ga 20, 7, 27 demek 9 ga bo'linadi. Demek bu son bo'linadi. Y ve Z degan javob yana doğru bo'ladi shu. Keyingi misolimizga o'tamiz. Demek mana 14-ga keldik. Quyidagi sonlardan qaysilari 6 ga qoldiqsiz bo'linadi? Endi 6 ga qoldiqsiz bo'linishi 2 va 3 ga bo'linishi kerak. To'g'rimi? Ko'ramiz. 2 ga bo'linadi. Bu bo'linadi 2 ga chunki oxirgi raqam juft son bo'lyapti. Demek endi raqamlar yig'indisi 3 ga bo'linishi kerak. 3 6 9 17. 17 ga 6 ni qo'shsak 23. Demek mana bu 3. 3 ga bo'linmaydi, chiqib ketadi. Bu 2 ga bo'linadi, endi 3 ga bo'linishi kerak. 6 7 15 bu. Demek doğru. Endi mana bunu ko'ramiz. Bu 2 ga bo'linadi oxirgi raqam 0 bilan tugagan. Demek raqamlar yig'indisi 3 ga bo'linishi kerak. 8 9 3 ga bo'linadi. Bu ham bo'linadi. Y va Z mana da javob. Keyingi misolimiz demek 15-chi toplam bo'yicha natural sonlar uchun quyidagi mulohazalardan qaysi biri noto'g'ri deyapti. Demek qaysi biri noto'g'ri bo'lishini ko'rishimiz kerak. Ya'ni to'g'risini emas, biz noto'g'risini topishimiz kerak. Berilgan sonlar bo'linadigan sonlarning eng kattasi ularning eng katta umumiy bo'luvchisi bo'ladi, deyapti. Agar ikki qo'shiluvchidan biri 11 ga bo'linib, ikkinchisi 11 ga bo'linmasa, ularning yig'indisi nima qiladi deydi? Biri 11 ga bo'linmaydi. Bu to'g'ri. 3 ga bo'lingan va son 9 ga ham bo'l. Bu noto'g'ri. Demak, noto'g'risi kerak edi bizga. Demak, mana shu javob noto'g'ri. Ya'ni 3 ga bo'lingan son 9 ga ham bo'linadi degani noto'g'ri. Chunki 6 demak 3 ga bo'linadi. Mana 3 ga qoldiqsiz, lekin 9 ga bo'linmaydi. Demak, mana shu javob to'g'ri bo'ladi. Keyingi quyidagi sonlardan qaysi biri 15 ga qoldiqsiz bo'linmaydi deganini topishimiz kerak. Ya'ni bo'linadi emas, bo'linmaydi seni topishimiz kerak. 15 ga bo'linish uchun nima bo'lish kerak? Demak, 3 ga va 5 ga bo'linish kerak. 3 ga va 5 ga bo'linishi kerak. Shunda 15 ga bo'linadi. Endi 3 ga va 5 ga bo'linmasligi kerak bir vaqtda. Mana bu 5 ga bo'linadi, lekin 3 ga bo'linish uchun raqamlar yig'indisini ko'rib chiqamiz. 11, 13, 18. Bu 3 ga bo'linadi, to'g'rimi? Demak, 3 ga ham 5 ga ham bo'linadi. Bu bizga bo'linmaydi degani kerak. Mana bu 5 ga bo'linadi, endi 3 ga ko'ramiz. 4, 9. Bu ham 15 ga bo'linadi. Mana buni ko'ramiz. 5 ga bo'linyapti, 3 ga bo'linadi. 12. Bu ham 15 ga bo'linadi. Bu demak ko'ramiz. Bu ham 5 ga bo'linyapti. Endi 3 ga bo'linishini ko'ramiz. Agar 3 ga bo'linmasa, demak 15 ga bo'linmaydigan son bo'ladi, to'g'rimi? Demak 7, 11, 16, to'g'rimi? 16 bo'lyapti. Demak 16 3 ga bo'linmaydi. Demak mana shu javob bo'ladi. Keyingi mana testga o'tadigan bo'lsak, keyingi testda mana berilgan mana shu sonlardan qaysilari 16 ga qoldiqsiz bo'linadi deyapti. 16 ga qoldiqsiz bo'linishi uchun 2 ga va yoki 2 va 8 ga bo'lishi mumkin yoki 16 ga bo'linishning o'zining qoidasi ham bor. Demak 16 ga bo'linishning qoidasi nima bo'ladi? Mana hozir yozamiz. Demak sonning oxirgi 4 ta raqami, mana shu 4 ta raqam 16 ga bo'linishi kerak bo'ladi yoki
4 axırki 4 rəqəmi 0 bilan tugaşı kerak bo'ladi. Shunday sonlar demek 16 ga qoldiqsiz bo'linadi. Mana shuni ko'rib chiqamiz. 80 mana bunu ko'ramiz mana. Mana demek mana shularni ko'rishimiz mumkin 16 ga bo'linish yoki bo'linmasligini mana shu holatda. Endi bu endi bo'lib ko'ramiz bu boshqa demek tez ishlash variantlarini. Yok 2 ve 8'ni gördük. 2 elbette bölünmedi. Demek bana kurup çıkalım. 85, 60'ını bölümüz 16. Yani ahırı 4 rakamı. Bana bu demek 4, 40, 24 olsa 40, 24, 64. 5 oladı. 5 olsa 50, 30, 80 oladı. 5 kol yaptı. Demek 56 boladigan olsa. Demek bana bunu 85 8560 bu bölünmedi. Lek 9441 bu bölünmedi. Bana bu 734'ten bölünmedi. Fakat ne cevap böyle yaptı şunda bana şu tanın özü bölünmedi. 16G. Demek 16G bölünüşünün kaydası. Dur bana şuna kadar. Bu da denir ki yenge misallarına göre degen bulsak demek hazır.